halim sağınım canım. Olsun ne okla kalbimem. Alem kaygısı da yandı mı? Olsun ne tokla kalbimem. Cemalim sağınım canım. Olsun ne okla kalbimem. Assalamu aleyküm, assalamu aleyküm. Ferferro blanki gankalar. İhtiyat bo'linglar, xotinlar bilsa fakka veri qiladi. Assalomu alaykum. Qishdi qorlarida, yomg'irdi dullarida, o'zini kasbiga fidoi bo'lib qolgan terpinglar birodarlar. Egaday bo'ldi qish shu terpinlarga shira qilma. Kazyot, shu gaplaring dadil-dadil aytib bilasan? Shu telefon bo'lmaganda mana shu tufli bilan jahingni yoraydim. Jahda uchirgandan keyin to'lash bor, to'lash bor. Terpinlar rulet bilasanmi shuni? Yo, bansaga, qulup nay, ananas, shashlik yetgin kelyaptimi? Yo, yo, yo. Tag'angdan so'ra, biladi. Ey, men sizga aytdimmi? Xalq yaxshi kutib oladi. Maza qiladi xalq dedimmi? Nimasi yaxshi? Og'ayinasidir. Hay, shuncha og'ayni olib kelmaydi-ku. Hay, juralari ham bo'ldi, qayerdan bilasan? Serial zo'r chiqqan, juralar. Yoqmaydi, menga yoqmaydi o'sha serial. Ey, geday. Kimga serial yoqmayapti, ha? Kimni serial yoqmayapti? Men ko'rmayman o'sha serialingni. Ey, shuncha odam qarayapti-ku meni, klass pas bosyapti-ku. Ko'rmayman, men dedim. Ey, ne toshiman bola, seni otang serialimizni ko'rayapti, tushundingmi? Ey, balan qafa qilma, anne. Balan nima qilsa qafa qil. Geday, aralashma, yomon ketar, aralashma. Ey, o gudakkinani yuragiga sim qo'yilgan. Ey, menga desa yuragida kabel bo'lmaydimi? Ey, hozir odamlar ichida sharmandang tortaman, sayfi. Ber urush qilmoqchi o'xshimisan, geday? Yes, seni. Islom. Ey! Nima bo'lyapti? Bosolmayapsanmi? Nima? Bo'ldi qildi joyingni, bo'ldi qil, o'tir joyingga, aralashma. U serialda to'g'o-to'g'osan. Turayapti, o'tiringda bahoyiz qo'ying. Nima? O'zbekchani tushunmaysizmi? Ruscha aytdim. Sadites, chelovek molodoy. Сейчас, а ты мамаши даю улететь. 15-й серияда ko'rishamiz, bachalar. Sayfi? Tog'a 15-й серияда ko'rishamiz deydi. Suyter ichdim. Ichimdan o'tgan o'zim bilyapman. Ye, to'xtada, Sayfi jo'rajon. Oz qarab tursam, hamma bizmaska o'tiribdimi? Mana, hamma bizmaska o'tiribdi. Yoshlar festivali. Gadajon, bo'l, iltimos sen. Sher ishing qilma, iltimos sendan. Terpinlar olib qilmasam, badanlarim jillab ketadi. Mana hakamlar hay'ati ham bizmaska o'tiribdi. Agar birinchi o'rinni bersangiz, basharalaringizga bichir-bichir qo'yaman. Hatto kelishamiz. Bo'ldi, bo'liq yig'ishtir. Odamlar 2 yil konsert kutgan. Shu mazza qilsin bir. Menga desa, 5 yil kutmaydimi? Men odamlarni o'ylayapman, tushundingmi? Sen odamlar nima, sen o'zing kistangni o'ylayapsan, kazyo. Kistan muhim emas. Hammasini boshlab o'tirgan mana odam bo'ladi. Sayfido, kamerani qo'ymaysan? Ol, videoga ol. Siz tashkillashtirdingizmi shuni? Siz javob berasiz, tamom. Aralashmaymiz. Jura, qo'y, terpinlar aytib qo'y. Zalga nechta odam kiribdi ekan, bir qaraqa? Примерно 750 kişi. 750 de 7 milyon. Hey, koyla bu, koyingli bu urushlarni. Nima qilasizlar? Bu yoshlar festivalida birlashish kerak. To'g'ri. Demak, biz birlashgan holda boshladik. Bizda birinchi sahna ko'rinishi hamma bo'ydoqlarning tushiga kirgan tush. Ha, ular. Qo'qol deb qo'ysang.
Bizde keyingi sahna ko'rinishi Raddomdagi antiqa holatlar. Ke. Hozir bila. Nafsi. Ha. Nafsi. Ha. Kim? O'g'il. Aylanay jonim. To'g'ri, o'g'ilchalik bo'lsan. Ha. Nafisa! Ha? Nima bo'ldi? Qiz, aynal kita. Nilfar! Ha? Nima bo'ldi? O'g'il, aynal kita. Yulduz! Ha? Nima bo'ldi? Qiz, aynal kita o'zim. Maftuna? Ha? Nima bo'ldi? Ey, jinnimisiz doktor, o'zingiz tug'dirdingiz-ku. Yo'qlama qilasan. Soyib! Ay soyib! Ha? Nima bo'ldi? Ishni men mana shipir singan ekan, shipir olib chiq. Ovoz olib chiqaman. Yomonlik sog'inim jonim. O'zimni oxlatolmayman. Bizga keyingi sahna ko'rinishi qishloqdan kelgan bola uchrashuvga chiqsa qanday bo'lardi? Anne, Jushqin akang bilan yursang shaharda hech qachon kam bo'lmaysan. Men seni yoshlar markaziga gaplashib beraman, kotiba bo'lib ishga kirasan. Meni pullarim juda ko'p. Dullur-dullur pul yuram endi. Jushqin aka, $1000 berib olasizmi menga? $1000? Hozir bu qiz meni sigir deb o'ylab sotmoqchi bo'ldi, hozir boplayman. Yaxshi qiz, siz meni menimcha sigir deb o'yladingiz. Mijdi prochim, men Katinamda o'kizchasman. Men shu paytgacha birovga bir tiyin bermaganman. Idi gulay. Barqat. Bizda keyingi sahna ko'rinishi karantindan bir xol. Ey, kelinglar, odam shunday zerikib ketdi. Ey, aytma. Qizchaqir. Ey, yaxshi qiz. Tonisak bo'lami? Bor, yo'qol, urod. Biz chiqishimiz so'ngida nima demoqchimiz? Xalqimiz boshidan shuncha og'ir kunlarni o'tdi. Nihoyat biz shunday bayramli kunlarga yetib keldik. Mana shu yoshlar festivalini tashkil qilgan tashkilotchilarga kattakon rahmat. Shu jumladan Yunus Farmonovichga ham katta rahmat aytib qolamiz. Yaqinda to'yingiz o'tibdi. Biz bir boralmadik. Uni chaqirmadizam? Ha, shu fursatdan foydalanib jamoamiz bilan kelishgan holda sizga bir arzimas sovg'amiz bor. Arzimas bir bo'lmag'ar telefon podarkim bo'lsa sizga. Endi shu siz telefon tashang. Tashang, tamam. Musorga tashang. iPhone 12 Pro Max Ultra. Nima? Mar 14-inchi seriyani ko'rmadingizlar deysizlar. Ichida naski bo'lmi mana? Ibi. Shuncha yiqam 12 millionda sahnaga tiqdiz aka. Rahmat sizlar bilan Navoiy mashinasozlik jamoasi, ya'ni AMG.